Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari akalar. Bugungi xudo xohlasa sizlarga Qo'chqorlarda o'sha Arashan zotli chiroyli chiroyli variantdagi zo'r joydan, birinchi qo'l yeridan to'p qo'yganmiz. Haqiqiy горбонослari чёткий variantda mana shu. Bir partiya joyidan chiroyli arzonchilar оптом chilar qishlog'i, o'sha Tepaqo'rg'on qishlog'idan zo'r joyidan topib qo'yganmiz akalar. Laykni bosib, kanalga otangga rahmat deb tursalar, narxlari bomba bo'lar ekan. Xudo xohlasa Qo'chqorlar yemga tayyor variantidan arzonchi yangi obunachimiz Boburjonni qo'raladi. Assalomu alaykum, obunachilar. Tuzumsiz? Bugunga nech partiya? Bir partiya, 15 dona. Ozgina ozgina. Jonivorlar mana akalar. 15 bash haqiqatdan oyoq qo'l uzun uzun variantda ekan. Nima deydi? Qo'yni baribir ustiga kelib ko'rib turgan odam va biladi. Videoga qaraganda ham, boshqa qo'ylarga qaraganda ham qo'ylarni ancha oyoq qo'li uzun, dumbalari ayri, dumba haqiqiy chiroyli variantdan ekan, ha. Jonivorlar yeb ichish sinovdan o'tdim bo'ladi aka. Bir hafta garantiyasi beriladi. Ha, bir hafta xotirjam o'ylanmay, ha. Xotirjam olib, Yemoq ichmog'idan, umuman sog'ligidan problema yo'q. Xudo xohlasa yaxshi emas, ha. Bir haftaga garantiya beradi. Bir hafta kafolati bor akalar. Gap so'z yo'q mana jonivor. Ular yosh oyligi qanaqa aka? 7-8 oylik. 7-8 oylik. Bugun dona bo'yiga ham sotasiz. Donaga ham ketaveradi. Donaga ham kelishtirib berilaveradi, ha. Donaga ham, bitta yerga ham. Ha, jonivorlar. Bir joyga narxi оптом iga arzon bo'ladi, xudo xohlasa. Оптом iga arzonroq bo'ladi. Оптом iga arzon bo'ladi jonivorlar akalar. Bir dona oladiganlar ham telefon qilaversin, farqi yo'q. Sotiladi inshaalloh, kelishtirib beriladi har kimga. Bunday qo'chqorlar nasib qilsin akalar. Bularda aka bo'ylari qanaqa? Bo'ylari 75 plyusga olishyapsiz. 75. 75 plyusmi yo? 70 ga olishyapsin. 70 plyusda. Bitta ikkita kattasi bo'lsa 75 chiqishi mumkin. Endi 70 plyusga olaverasizlar. Ana jonivorlar 70 plyusga ekan. 15 bosh tanig'idan, yemoq ichmog'i gap so'zi 3 dona qora, 15 dona sarig'idan ekan. 12 dona, bir dona oqidan bor ekan. 3 dona qora, Bir dona oqidan bor. Sarig'idan. Ha, bitta oq ishqibozlarga oqi ham bor ekan. Ha. Bu qaranglar jonivorlarga горбонос ini. O'zi nima deydi? Baribir jaydari qo'yga qaraganda bu qo'ylar haligida odamga qo'rqib qo'ylar. Patillab qochmaydi. Hammasini zoti bor o'ziga yarasha. Maza qilib boqishadi. Quloqlari ham mana hammasida emblemalari bor. Jonivorlar. Arashan sorti ham bir nima deydi? Чёткий sortda bu qo'ylarni. Maza qilib boqaman deganlarga tavsiya qilaman. Uncha muncha yerda kamdan kam bunaqalar. Aka, bularni narxi bir joyga qanaqa bo'ladi? Bir joyga 4 milliondan ketaveradi. Kamini ham qilib berasizmi? Xayri bor. Qancha? 3 million 900 dan ketaveradi. Yana o'ting deysiz-chi. Yana o'tib beraman. Qancha o'tasiz? 100 dan o'taman. 3 million 800 3 million 800 dan ketaveradi. Undan Telefon qilsang dona bo'yg'achi? Dona bo'yig'acha plusi bor. Dona bo'yg'a. Dona bo'yig'i. Eshitib 3 million 700 dan ketdi mana. 3 million 700 dan. Dona bo'yga kelishadi. Barbar aka. Dona bo'yig'a kelishiladi. 3 million 700 dan hammasini olganga ketaveradi. Ketaveradi. Bo'lmasam dona bo'yiga ham plyus minusi bor ekan, gap so'z yo'q. Mana 15 dona ketdi bir joyga. Доставка lar problema emas. Доставка ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab общий olganga. Dona bo'yiga Toshkentgachami? Dona bo'yig'a Toshkentga qilib berilaveradi. Gap so'zi yo'q mana akalar. Bittadan laykni bosib, kanalga chiroyli qilib otangga rahmat deb qo'yasizlar. Narxlar o'zigacha bo'ldi bugun. Ana jonivorlar. Bugunga bo'lmasam shular ha. Kommentga yozib, chiroyli qilib layklarni bosib tursa, xayri ham bor. Xayri ham bor. Bo'ldi. Bugunga shularmi bo'lmasam? Shu bugunga bir partiya shu olasiz. Bo'ldi, gap so'zi akalar. Bo'lmasam bugunga shular. Bittadan laykni bosib qo'yasizlar. Videoda davomida xato nuqson kamchilik bo'lgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.